Bolam, mandan necha pul bo'ldi? Sizdan 386 ming so'm bo'ldi. Xo'p bo'ladi, bolam. Tezlasha qolsa bo'lmaydimi? Chol. Gapirma. O'zi kech qolib turganingda shunaqa aksi bo'ladi-da. Voy, nima qilyapsizlar? Bo'la qolinglar tezroq. Ada, nimaga turibmiz o'zi? Ani choldi, imillashiga hammamiz kutib turibmiz. Borib yordam bersak bo'lmaydimi, ada? Boshqa qiladigan ishimiz yo'qmi, bolam? Alo. Doda. Keling, men sizga yordamlashib sanashib boraman. Yaxshi bo'lardi, bolam. Shu amakingni aytgan pulini shu kashilodan top ber. Mana, amaki. Rahmat, bolam. Sandek tarbiyali farzandlar ko'paysin. Sanga tarbiya bergan ota-onangga ming rahmat.